Dada sizga aytar Nimaga qarangda, gapim bor san'at mening. asariga qarang. Yuragim so'zlashga Mana shunday shoshyapti devorga xuddi mana. ana shunaqa Bugun gullarni chizib, hammasini ana shu hammasi oshkor travertin. aytaman. Eng Bir zo'r baho bering insonim qani, qalay siz chiqdi? o'zingiz, dada. O'zimni eng pahlavon qirolim, dada. O'yinlarga to'ylar qilasizda, nasib desa. Panohim, dada. Meni yomon Endi bu desa travertinga baho qancha bering qani. odamlar Qarang, yaxshiligimga ana shunday. faqat guvohim, Shunday dada. masalan, anduvani ustidan klesini klient olib bergan, qolgan travertinlari hammasi o'zlaridan. Mana qarang, uchastkacha qasrcha berganda lekin. Sheflar, katta usta kishi, qalaysiz? Usta Muhammad. Shef, qarang, buni kvadratini necha puldan qilyapsiz? $10 dan qilyapmiz. Biz Akfa Buxoron брат lari katta братан larda. Agar arzon qiling desa, qancha arzon qilib berasiz? 9,5 qilib beramiz aka. 9,5 kamroq lekin. $9 dan qilib bering. Bo'ldi. Bo'ladimi? Jigarjonlar, Akfa Buxorodan chiqaman deb ayting, $9 dan qilib beradilar. Devor tagi taq bo'lishi kerak. Ana shunday travertini urib, chiroyli qilib beradilar. Juda sifat.